Kabul aeroportidagi holat. Odamlar devorlarda arqon yordamida oshib-tushib duch kelgan samolyotlar osilib chiqishmoqda. Samolyot uchuvchisi yo'qligini bilib, qaytib tushmoqda. Samolyot qanotiga osilib qolganlar orasida omadlilar ham bor. Bu yigit samolyot kiraverishida ushlanib, ichkariga sudrab olib ketilgan. Isroilning Siderot shahriga G'azo sektori tarafidan raketa otildi. Ariya shahri hududida Taliban nomi bilan o'g'irlik qilmoqchi bo'lgan va soxta sochlaridan foydalangan yigit Islom amirligi tomonidan hibsga olindi.